Ta'kidlash o'rinliki, so'nggi yillarda metropoliten qamrovini kengaytirish maqsadida 32 kilometr yo'l qurilib, 21 ta yangi stansiya ishga tushirildi. 15 ta zamonaviy metro poyezdlari olib kelindi. Bu poytaxtimizning Yashnobod, Mirobod, Sergeli, Yangi hayot va Yunusobod tumanlaridagi aholi uchun katta qulaylik bo'ldi. Joriy yilning 21 noyabr kuni prezidentimiz metropolitenda xizmatlar sifatini oshirish chora-tadbirlari bo'yicha taqdimot bilan tanishish jarayonida ham metropolitenda qulayliklarni yanada kengaytirish bo'yicha mutasaddilarga ko'rsatmalar bergandi. Demak, bu yo'nalishdagi ishlar izchil davom etadi. Первый поезд отправляется, первый пассажирский рейс. Bundan roppa-rosa 46 yil avval, ya'ni 1977-yilda Toshkent metropoliteni ish boshladi va yaqin-yaqingacha uning uzunligi 36 kilometr va bekatlari soni 29 ta bo'lgan. O'tgan qisqa davrda, ya'ni so'nggi 6-7 yilda metropolitenning uzunligi qariyb 70 kilometr, bekatlari soni 50 taga yetdi. Metro 2 barobarga uzaydi va mana shunday katta hajmdagi ulkan bunyodkorlik ishlari shundoqqina ko'z o'ngimizda sodir bo'lyapti. So'nggi 7 yilda metro qariyb 2 barobarga uzaydi dedik. Keling batafsil to'xtalamiz. Bu ishlar 2016-yildayoq boshlandi. Ya'ni o'sha yilda O'zbekiston Respublikasi prezidentining Toshkent metropoliteni Yunusobod liniyasining 2-chi bosqichini qurish loyihasini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori imzolandi. Yunusobod liniyasi qurilishining qiyin gidrogeologik sharoitlarini inobatga olgan holda tunnel mexanizatsiyalashgan kompleksi yordamida tunnel o'tkazish taklif qilindi. 2,9 kilometr uzunlikdagi Yunusobod va Turkiston stansiyalari 2020 yil avgust oyida qurib bitkazildi. Yer usti metro liniyasi Toshkentning tilla uzugi u. 2017 yil 19 may oyida Toshkent shahrida yer usti halqa metro liniyalarining qurilishi loyihasini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori bilan O'zbekistonda ilk yer usti metrosi qurilishi boshlandi. 2020 yilning avgustida Do'stlik 2 va Qo'yliq yer usti bekatlarini bog'lovchi uzunligi 11,5 kilometrli 7 ta stansiyadan iborat liniya ishga tushdi. Bu Toshkent yer usti metrosining birinchi bosqichi edi. Yilning dekabr oyida uzunligi 6,3 kilometr bo'lgan Chilonzor yo'lining Sergeli tarmog'i ochildi. Minglab fuqarolarimiz o'z ish joylariga, kerak joylariga, manzillariga yetib borishiga bu kamarbasta bo'layotgan ajoyib bir transport turiga aylandi desak mubolag'a bo'lmas. Bu metro kelishi bilan mana mahallalarimiz obod bo'ldi. Yonimizga Yangi hayot tumani barpo etildi. Bularning orqasida shunchaki fikr emas, balki prezidentimiz tomonidan tunikini o'ylab amalga oshirilgan bir vazifalarni bu inkosi turibdi. Endilikda bizning vazifamiz shunchaki buni e'tirof etish emas, balki nihoyatda katta mablag' evaziga barpo etilgan bu inshootni endi xalqimiz bilan birga, yo'lovchilar bilan birga qadrlab, uni ehtiyot qilib, uni ko'p yillar xalqimizga bir chiroyli xizmat qilishiga biz o'zimizni hissamizni qo'shishimiz kerak. Zamonaviy, kirsiz bag'ringiz ochilib, dilingiz issiq sharoitlar bor. Eng asosiysi xalqimiz mana bir necha yildan beri bemalol shaharni markaziga borib kelishga qiynalmasdan qishini yozini mana qatlab turibdi. Ayniqsa yangi olib kelingan vagonlar juda chiroyli mana hozir yurib turibdi. Yozda konditsionerlar bor, muzlatgichlar bor, sovuq qishda issiq beradi. Bemalol umuman shu xalq transporti foydalanishda imkoniyat juda katta yaratilgan. Mana yurtboshimiz yoshi ulug' insonlarni o'ylab bepul mana biz yuramiz. Ming marta rahmat. Sharoitlar qilib berdi mana. 2023 yil aprelda Toshkent yer usti halqa metrosining 2-chi bosqichi doirasida uzunligi 8,5 kilometr bo'lgan 5 ta bekatdan iborat Qo'yliq quruvchilar qismi foydalanishga topshirildi. Ushbu yo'nalishdagi yana 2 ta stansiyaning qurilishi nihoyasiga yetgach, 2-chi bosqichning umumiy uzunligi qariyb 12 kilometrga yetadi. Liniyadagi qatnov vaqti 15 daqiqani tashkil etadi. Buning evaziga shaxsiy transportlarga ehtiyoj kamayib, tirbandlik bartaraf etiladi. Xususan, Qo'yliq-Sergeli yo'nalishida harakatlanadigan kunlik avtomobillar soni 32 mingtagacha qisqarib, transport oqimi 12%ga kamayadi. Ikkita stansiyamizni hozir mana Sergeli liniyasi bilan yer usti halqa yo'lini bir-biriga ulash bo'yicha
hozirgi kunga kelib test sinovlari o'tkazilmoqda. O'sha yo'lovchilarsiz biz harakat tarkiblarini yo'lga qo'yganmiz. Bu o'rinda amalga oshiriladigan ishlarimizni hammasini ko'rib chiqib, yo'lovchilarimizni keyin harakat tarkibini, harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida sinov jarayonidan o'tadi. Bu qurilishlarimiz bilan to'xtab qolmoqchi emasmiz. Bu hozir yangi yana loyihalar ustida ishlanmoqda va bu bo'yicha shu xalqimizga yana ham qulaylik yaratish maqsadida o'sha loyihalarimizni ishga tushirib, shuni ustida ishlab, bekatlarimiz sonini yana ko'paytirish maqsadimiz bor.